Bismillahir rohmanir rohim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu va man yudlilhu fala hadiya lahu. Va nashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu va nashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'tgan darsimizda musulmonlar iymon keltirganlaridan keyin ularga Quraysh mushriklar tomonidan yetgan aziyatlar haqida suhbat qilgan bo'ldik. Bugun inshaalloh davom etkazamiz. Iymon keltirganligi uchun, shahodat kalimasini aytganligi uchun azoblangan kishilardan Zanira ismli bir joriya ayol. Uni Abu Jahl qattiq azoblar ekan, boshiga bir qattiq urdi. Ana shu zarba tufayli bu ayol ikkala ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Odamlar Lot bilan Uzzo Muhammadning diniga o'tib ketgani uchun bu joriyani ko'r qilib qo'ydi deb gap tarqatishdi. Shunda bu miskina ayol Allohga duo qildi: "Parvardigor, ko'zimni sen o'zing olding. Ko'zimni o'zing qaytarib bergin." Allohga duo qildi, Alloh taolo ko'zini qaytarib berdi. Azoblanganlarning orasida Nahdiya ismli ayol va uning qizi. Uni ham qattiq azoblashdi. Ular zaif bo'lganligi uchun himoya qiladigan kuchli bir qarindosh urug'lari bo'lmaganligidan ular qattiq bir azoblarga duchor bo'lishdi. Ularning sayyidi ona qizni azoblar ekan, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu kelib, ularni nimaga azoblaysan deganida sayyida aytdiki, bu ikkalasini sen aynitding. Agar sen buni Muhammad diniga bu ikkisini da'vat qilmaganingda, ular mana shunchalik azobga qolmas edi. Sayyida aytdi, Allohga qasam, ular bu dinlaridan qaytmagunicha hargiz tinch qo'ymayman dedi. Abu Bakr unda deb qasam ichma. Unda deb qasam ichma dedi. Sayyida aytdiki, bo'lmasam sotib ol ekan dedi. Yana bolani sotib oldi hamda ozod qildi. Mana shu ish musulmonlar o'rtasida sunnatga aylandi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu 7 yoki 8 ta qulni sotib olib, iymonga kelganligi uchun azoblanayotganlarni sotib olib ozod qildi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ozod qilgan kishilar orasida mana Bilol roziyallohu anhu ham bor. Shuning uchun sahobalar aytadilarki, Abu Bakr sayyiduna atlaqa sayyidana. Abu Bakr bizning sayyidimizdir va bizning sayyidimizni ozod qildi. Umayya ibn Xalaf Bilolni azoblar ekan, Bilol dindan qaytmas edi. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Bilolni sotib olmoqchi ekanligini Umayyaga aytdi. Umayya baribir Abu Bakr sotib olmaydi deb turib, qimmat narxda aytdi. Abu Bakr rozi bo'ldi, Bilol 9 uqiya oltinga sotildi. Baraka bo'ldi, qo'l qoqilib. Umayya pulni olgandan keyin Abu Bakrga qarab turib, "Ya Abu Bakr, agar bir uqiya so'raganingda ham berib yuborardim" dedi. Deganida Abu Bakr agar dedi, 100 uqiya deganingda ham olardim dedi. Shunda qilib Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Bilolni sotib olib Allohning yo'lida ozod qildi. Abu Quhofa, Abu Bakrning otasi ikki ko'zi ko'r bo'lib qolgan kishi edi, qari kishi edi. Kelib o'g'liga aytdiki, "Ey o'g'lim, sen qullarni sotib olib ozod qilyapsan ekan. Modomiki shu ishni qilar ekansan, kuchliroq, baquvvatroq erkak kishilarni sotib olib ozod qil. Chunki senga ularning foydasi tegadi keyinchalik. Ya'ni atrofingda turib beradi, bola senga hujum qilsa himoya qiladi, senga quvvat bo'ladi. Chunki ana shu ozod qilinganlar senga qarzdor bo'ladi. Senga yordam beradi" dedi. Abu Bakr otasiga aytdiki, bularni men foydalanishim uchun emas, Allohning roziligi uchun ozod qilyapman deb aytdi. Ya'ni hozirda ham bor-ku, birovga bir sovg'a salom qilsang, birovga bir yordaming tegsa, bir hisob bilan qilasan. Borsang bo'laveradi, unga to'yga bormay qo'ysang ham bo'ladi, hokazo. Shu tushunchalar o'sha paytda ham bo'lgan ekan. Biz ham hayotda qilayotgan ishlarimizga bir qarab qo'ysak, o'sha bizga hech qanaqa foydasi tegmaydigan, na mansabi, na falonchi bo'lmagan, hech qanday manfaati yo'q bo'lgan, zaif, kambag'al, notanish bo'lgan odamga yaxshilik qilib esdan chiqarib olyapmizmi? Allohning roziligi uchun qilinadigan ishlarda faqat Allohning roziligi kutiladi. Abu Quhofa aytayapti, ozod qilsang, kuchli ozod qil, senga foydasi tegadi deydi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bu ishlarni Alloh uchun qilayotganligini aytdi hamda Alloh taolo Abu Bakr haqida oyatlarni nozil qildi. Ya'ni qarang, o'sha paytda agar Abu Bakr pulni o'sha kuchli erkak kishidan sotib olib foydalanganda baribir o'lib ketar ekan. Alloh uchun qildi, baribir o'lib ketdi. Agar shu qilayotgan ishidan maqsadi dunyo bo'lganda o'sha paytda yetardi maqsadiga, oxiratga hech narsa qolmas edi. Lekin qiyomatgacha o'qiladigan Qur'onda Abu Bakr xolis Alloh uchun qilganligini maqtab Alloh oyatlarni nozil qildi. Astagfirullah va sayujannabuhal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi robbihil a'la va la sawfa yarda. O'zi pokdovon bo'lib, mol davlatini yaxshilik yo'lida sarf qiladigan taqvodor zot u do'zaxdan yiroq qilinadi. U taqvodor zot huzurida zimmasida biron kimsaga qaytariladigan ne'mat yo'q. Ya'ni u biron kimsani o'ziga o'tkazib qo'ygan yaxshiligini qaytarish uchun xayr-saxovat ko'rsatmaydi. Qildimi Alloh uchun, kutmaydi hech kimdan. Minnat qilmaydi, jich yaxshilik qilib qo'yib ko'z-ko'z qilmaydi elga. U faqat eng oliy zot bo'lmish Parvardigorining yuzini, rizoligini istab, mol davlatini sarf qilib va yaqinda Parvardigori unga ato etadigan mukofot, jannat ne'matlaridan rozi bo'lur. Davlatmand odamlar bo'lsa oramizda, mana aytdik hozir, Abu Bakr qani hozir? O'ldi. Abu Bakrda o'sha davrda yashaganlar qani? Ular ham ketdi. Kimisi dunyosini oxiratiga sarf qildi, kimisi dunyosini obod qilgani qildi, kim pulini qayoqqa olib ketdi? Dunyo uchun qilganlar tashlab ketdi betiga, gunohni olib ketdi o'zi bilan. Abu Bakrga o'xshab oxiratiga sarf qilganlar o'zlari bilan dunyosini olib ketdi. Biz nimalarga sarflayapmiz dunyomizni? Falastinda bitta kambag'al odam, qo'lida dunyosi yo'q, bir to'y qilish kerak bo'ldi, eplab to'yni qildi, qizini chiqardi yoki o'g'lini yashayapti. Keyin bo'lib ketdi. Alloh qo'liga bir davlat bergandan keyingi qilgan to'yi birinchi to'yda qilib bo'lmaydi. Chunki qo'liga keldi-da, endi dunyo keldi, shu o'rda sarflashlik kerak. Birinchi qilgan to'y bilan bergan qizi ham o'tiribdi, ikkinchi pulli to'y bilan chiqargan qizi ham o'tiribdi. Duomiz bor, ko'p qaytaramiz shu gapimizni. Amin. Topganing to'ylarga bersin. Haqiqatan ishlab to'y uchun ishlaymiz kelar. Rossiyaga boradi, ikki yaxshilab ishlab keladi, bir grija orttirib bermaridan keladi, shashasha sog'ib kelib, to'y qiladi, borgan. Ikkinchi tomondan grija orttirgan ketaveradi. Agar birinchi safar qilganda oddiyroq to'y qilsa, o'sha bir martasi bilan 3 ta to'y qilsa bo'ladi. Biz pul topyapmiz biz ham. Nima niyatda topyapmiz? Nima uchun topyapmiz va qayerga sarflayapmiz? Qaranglar, Abu Bakr Siddiq dunyosini oxiratiga sarf qilgan ekan, Allohga rozi bo'lgan ekan, kambag'al bo'lib qolmagan Abu Bakr. Alloh rozi bo'ldi kishidan. Biz dunyoni qayerdan topyapmiz va nimaga sarflashni niyatda to'plab, qayerga sarflayapmiz? Azoblanganlar ichidagi eng qattiq azobga uchragani shubhasiz Habbob ibn Arat roziyallohu anhu. Habbob ibn Arat qul bo'ladi. Arab qabilalari bir-biriga hujum qilar ekan, ularning qabilasiga hujum qilishadi. Yengan qabila bularni bolalarni qul, ayollarni cho'ri qilib olib ketib, bozorda sotadi. Kichkina Habbob Makkaga qul bo'lib sotilib keladi shu tariqa. Uni bir ayol sotib oladida, bu boladagi qobiliyatni ko'rib turib, temirchiga shogird qilib beradi. Oz fursat ichida bir kuchli temirchi usta bo'lib yetishib chiqadi. Ana shu yasagan qilichlari Makkada qo'lma-qo'l bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga Dori Arqamda iymon keltirgandan keyin sayyidasi qulini iymon kelganligidan xabar topib, uni azoblashlikka o'zini ukasini mas'ul qilib qo'ydi. Ukasi kelib azobladi. Habbob ibn Arat ana shu qilich yasash uchun cho'g'ning ichiga tiqib qo'ygan temirni sayyidasi keladida cho'g'ning ichidan chiqarib turib boshiga bosadi. Boshidan tutun chiqib, hushidan ketguncha sho'kilardi, hushidan ketib yiqilganda chiqib ketadi. Ana shu azoblanganlar ichida Habbob ibn Arat deb aytdik. Kunlarning birida Umar ibn Hattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytda Habbob yonida o'tirgan bo'ladi. "Ey Habbob" deydi. "Hayotingizda ko'rgan eng qattiq azob qaysi, aytib bering bizga" dedi. Habbob ibn Arat roziyallohu anhu o'rnidan turadida, yaxligini yechib ko'tarib turib, kuragini ko'rsatadi. Kuragi belidan to yelkasigacha go'shtlari kuyib, terisi suyagiga yopishib qolgan holatda, har joyda katta-katta o'yiq chuqurlar bo'ladi. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu bundan ko'ra qo'rqinchli manzarani ko'rmaganman. Qanday qilib buni qilishsiz dedi. Habbob aytib beradi, Makkadalik davrimizda mushriklar kelishdi. Mayda toshlar ustiga o'tlarni yoqishdi. Mayda toshlar qip-qizil cho'g'dek bo'ldi. Yerga yoyishib turib, meni kiyimlarimni yechib, belim bilan bosib yotqizib, oyog'imdan sudrashib yoqib yoqadi. To badanimdan chiqqan qon, Yog' yoki sel bilan 33 kunga qadar bosib turishdi va siz ko'rgan narsani qoldirdi. Xabob ibn Arat roziyallohu anhu mana shunday azoblashganlardan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib, "Ya Rasululloh, Qurayshda aziyati qattiq bo'lib ketdi. Duo qilaysizmi? Duo qiling, Alloh bizga nusrat bersin, g'alaba bersin, yengillik bersin" dedi. Nimani so'rayapti? Azob haddan tashqari qattiq bo'lib ketgandan keyin shu duo qiling, tezroq g'alaba kelsin dedi. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yuzlari qizargan holatda g'azablari chiqib, "Ey Habbob, sizlardan avvalgi o'tgan ummatlardan bir kishini mo'minini olib kelishadi kofirlar. Yarmigacha yerga ko'mib turib, boshidan arra solib ikkiga bo'lib tashlashadi. Yana boshqasini olib kelib, yerga yotqizib, temir tirnoqlar bilan go'shini suvilardan ajratishar edi. Lekin bu narsa ularni dinidan qaytarmagan edi. Ey Habbob, Alloh albatta bu ishni oxiriga yetkazadi. Shunda San'odan ot mingan kishi Hazramotgacha Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmasdan xotirjam keladi. Qo'ylari haqida bo'rilardan g'am qilmaydi dedi. Lekin sizlar shoshilib ketyapsizlar. Nusrat albatta keladi. G'alaba albatta keladi. Lekin mo'min fosiqdan, mo'min munofiqdan, rostgo'y kazzobdan, sobir sabrsizdan ajralishligi uchun Alloh taolo mana shunday sinovlar bo'ladi. Alif lam mim ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun dedi Alloh taolo. Odamlar iymon keltirdik deb fitnaga uchramaymiz deb o'yladilar. Sizlardan avvalgilarni kazzoblaridan, rostgo'ylarni ajratishlik uchun albatta imtihonga uchratganmiz dedi. Yuqdalal mar'u ala qadari dinihi. Har bitta kishi diniga, iymoniga qarab turib imtihonlarga ro'baro bo'ladi. Bularning dini, bularning iymoni baquvvat ekan, boshiga kelgan imtihonlar ham katta bo'lgan. Biz endi jichi sut kelsa dodlaymiz, jichi pulimizni qo'ysa nima? Xullas bilamiz nimalarga biz norozi bo'lyapmiz. Bizni boshimizda qanaqa kengchilik kunlar, u sahobalarning boshida qanday kunlar. Habib roziyallohu anhu Makkadan hijrat qilib chiqib ketayotganda, mana qaranglar endi. Duo ijobat bo'lishi. Mazlum bo'lgan holatda, yurtidan quvilib chiqib ketayotgan, mana shunday mashaqqatlarga uchragan Habib Makkadan Madinaga hijrat qilib ketayotib duo qilgan edi. Parvardigoro, ana shu meni Sayyidam bilan ukasini o'zingga qo'ydim, o'zing kifoya qilgin dedi. Hali Habib Makkadan chiqib Madinaga yetmasdan turib, bu sayyidasining boshiga Alloh taolo shunday bir og'riqni berdiki, shunday bir og'riq kelgan paytda og'riqni tutganda hech kimni tanimay qolardi. Tabiblar har qanday chorani qilishdi. Faqat bitta chorasi qolardi. Qizigan temir doktor boshiga bosganda, ana shu kuydirgan narsa boshdagi og'riqni sindirib qo'yardi. Mazlumga duosidan qo'rqish kerak. Bu mazlum bo'lgan holda Alloh o'zing kifoya qilgin deb qo'ydi. Alloh taolo qanday bir chiroyli suratda ularga mukofotni berib qo'ydi o'zlariga. Shuning uchun ba'zi zulm ko'rgan odam hatto o'ligingga buyursin, og'zingdan qoning kelsin deb qarg'ashga o'rniga har xil so'zlar og'zimizdan chiqarishga o'rniga Parvardigor o'zing kifoya qilgin deb qo'ying-da. Hayvonda haqqini qoldirmaydigan Parvardigoringiz, odil zot, qanday qilib haromdan qo'rqib, Robbisining roziligiga intiladigan la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan bandasini zulm ko'rsatib qo'yib qo'yadi. Yashamaymiz. Hasbunalloh va ni'mal vakil. Biz hisobimiz Alloh taoloning qo'lida. Hasbunalloh dedi, Alloh taolo jazosini berib qo'ydi dunyoda. Azoblanganlarning orasida Zubayr ibn Avvom roziyallohu anhu, qavmining sayyidi, sharafli kishilardan. Lekin amakisi bitta xonaga qamab qo'yib, ichiga hashir-hushalarni tashlab, yondirib, tutun bilan qiynadi. Havosizligi bilan tutun bilan bo'g'ilib qiynadi. Lekin bu narsa dinidan qaytara olmadi ular. Mana shu tutun tufayli Zubayr ibn Avvom kasalga uchradi. Abu Bakr, Usmon, Sa'd ibn Abi Waqqos, Zubayr ibn Avvom hatto sayyid bo'lgan kishilar ham azoblanayotganligini ko'rgandan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga agar xohlasanglar Habastonga hijrat qilinglar. U yerda podshoh odil, uni oldida hech kimga zulm qilinmaydi. Birinchi bo'lib hijrat qilgan kishi Usmon ibn Affon roziyallohu anhu. Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahih hadisda aytadilar, Imom Muslim sahihlarida keltiriladi. Lut alayhissalomdan keyin birinchi bo'lib hijrat qilgan kishi Usmon ibn Affon dedi. Va uning ayoli Ruqayya binti Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Hijrat qilganlar Abu Huzayfa, Musa ibn Umayr, Zubayr, Abu Salama, Ummu Salama, Usmon ibn Maz'un jamiki birinchi bo'lib hijrat qilganlarning soni 12 kishi edi. Abu Bakr ham hijrat qildi. Makkadan chiqib 2 kun yo'l yurdi, Ahobish qabilasiga uchradi. Ahobish bu Habash degan so'zni jami. Habashlar. Bular o'zi asli arab bo'lgan emas, qul bo'lib sotilib kelib, keyin ozod bo'lib, bir joyga to'planib, har yerdan kelib qolib, bir qishloq o'zlari tashkil qilishib olgan. Abu Bakr ana shu joyga yetganda ularning sayyidi Ibn Dug'na Abu Bakrni tanirdi. Qayerga ketyapsan deb so'radi. Abu Bakr hijrat qilayotganligini sababini aytib berdi. Shunda Ibn Dug'na aytdiki, sendek qavmning sayyidi, muhtojlarga ko'mak beradigan, qarindosh urug'chilikni o'rniga qo'yadigan axloqli kishi yurtini tashlab chiqib ketishi to'g'ri emas dedi. Yur, qayt orqangga. Sen meni himoyamda bo'lasan. Senga hech kim ozor bermaydi. Makkaga qaytarib olib kelib Abu Bakrni Quraysh jamani turgan joyiga borib Ibn Dug'na aytdiki, "Ey Quraysh, Abu Bakr meni himoyamda. Kim unga yomonlik bilan ozor beradigan bo'lsa, yomonlik bilan qo'lini tegizadigan bo'lsa, Ahobish qabilasi unga hujum qiladi" dedi. Ibn Dug'naning himoyasi ostida Abu Bakr Makkada xotirjam Qur'on o'qigan bo'lib qoldi. Bemalol ovozini baralla qilib Qur'on o'qirkan, Quraysh bu narsaga sabr qilmadi. Ibn Dug'naning oldiga borishdida, Ibn Dug'na, sen himoyangga olgan kishi bizni haqorat qilib, olihalarimizni so'kib, ota-bobolarimizni ahmoqqa chiqaryapti. Bunga sabr qila olmaymiz. Sen chorasini qilib qo'y dedi. Ibn Dug'na Makkaga kelib, "Ey Abu Bakr, men seni Qurayshni haqorat qilsin deb himoyamga olganim yo'q" dedi. Abu Bakr, "Men Qur'on o'qiyapman. Bu meni dinim" dedi. Ibn Dug'na, "Meni himoyamda turadigan bo'lsang, Qur'on o'qima" dedi. Men Qur'on o'qiyman dedi. Bo'lmasam himoyamni qaytarib olaman, ol himoyani dedi. Himoyasi bo'lsa Qur'on o'qiyman. Ibn Dug'na himoyasini oldi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Makkada himoyasini qolishiga sabab bo'ldi. Agar mana shu voqea bo'lmaganida Abu Bakr ham Habastonga hijrat qilgan kishilardan bittasi edi. Mana shunday bir qiyin ahvolda Nabiy sallallohu alayhi vasallam duo qildilar. Allohumma a'izzal islama bi ahadil umarayn. Parvardigoro, islomingni ikkita Umarning biri bilan aziz qilgin. Quraysh orasida ikkita Umar bor edi. Umar ibn Xattob hamda Amr ibn Hishom, Abu Jahl. Bu ikkalasi dovyurak, baquvvat, aqlli, bir ishni ushlasa oxiriga yetkazadigan, oxirigacha boradigan yigitlardan. Mana shunday bir hech narsadan cho'chimaydigan jasur kishi agar musulmonlar qatoriga kelib qolsa, islomga ancha quvvat bo'ladi. Boshqa rivoyatlarda ana shu ikkita Umardan senga ko'proq yoqqanini hidoyat qilgin deb Alloh taologa duo qilgan. Umar ibn Xattobning islomi. Umar roziyallohu anhu johiliyat davrida kunlarning birida tavof qilaman deb Ka'ba oldiga keldi. Kelsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'ba to'log'ini oldida namozda turib Qur'onni o'qiyotgan edi. Ovoz chiqarib Nabiy sollallohu alayhi vasallam Qur'on o'qiyapti. Hazrat Umar savodli odam bo'lgan. Qurayshni tashqi ishlarini, elchiligini bajarardi. Agar bir qavm bilan gaplashib, ularni cho'chitib kelishni kerak bo'lsa, Umar jo'natishardi. Chunki orqaga chekinmas Umar hatto yuragi kishi bo'lgan. Keldi, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qur'ondan Al-Haqqa surasini o'qib turgandilar. Qur'onga ozgina quloq soldida Qur'onni eshitib, o'ziga o'zi aytdi ichida. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam namoz o'qiyapti, orqasida turib aytayaptiki, Muhammad shoir ekan dedi. Deganda payg'ambarimiz quyidagi oyatni o'qidilar. Va ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. U biron shoirning so'zi emasdir. Sizlar ushbu Qur'on Allohning kalomi ekanligiga kamdan-kam iymon keltiribsizlar dedi. Umar hali javobni eshitib ichidan aytdi, unda kohin ekan dedi. Alloh taolo xuddi Umarga javob bergandek keyingi oyatni o'qidilar. Va la biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Va biron kohin folbinning so'zi ham emas. Sizlar kamdan-kam pand nasihat olasizlar. Umar ikkala oyatni eshitgandan keyin, unda nima bu so'z dedi o'ziga o'zi. Payg'ambarimiz keyingi oyatni o'qidilar. Tanzilun min robbil alamin. U barcha olamlar Parvardigori tomonidan nozil qilingan kitobdir. Xuddi Umar savollariga Alloh taologa javob berayotgandek edi. Umarga bu oyatlar ta'sir qildi, qalbi yumshadi. Lekin musulmonlarga eng qattiq qo'l kishilardan bittasi Umar ibn Xattob roziyallohu anhu edi. Islom hali zaif edi. Mana shunday kuchli kishilardan bittasi iymonga kelib qoladigan bo'lsa, musulmonlarga albatta quvvat bo'lishida shubha yo'q. Sahobiyalardan Omir ibn Robiyaning ayoli. Ummu Abdulloh eri bilan Abu Abdulloh bilan hijrat qilishlikka kelishdi. Eri Makkadan birinchi bo'lib tashlab chiqib ketdi. Tog' orqasida kutib turadi. Ayoli Ummu Abdulloh orqasidan chiqib boradi. Ayoli Ummu Abdulloh eshagiga safar tadorigini ortib chiqib ketayotganda Umar ko'rib qoldi. Mana tek Umar ibn Xattob musulmonlarga nihoyatda shafqatli kishilardan. Qayoqqa ketyapsiz Ummu Abdulloh? Ummu Abdulloh bilan Umar ibn Xattobda qarindoshlik aloqalari bor edi. Boya aytdi, "Tek qo'ylar bizni" dedi. Azoblar qiynab dedi. Tek qo'ylar chiqib ketamiz, qutulasizlar bizdan dedi. Umar ibn Xattob qarab turib, demak bu vidolashuv ekan-da dedi. Ummu Abdulloh ha dedi. Safaringlar bexatar bo'lsin deb ketaverdi. Ummu Abdulloh birinchi marta Umarda bunaqa yumshoqlikni ko'rib turib, ishonqolmasdan sekin orqasiga qarab ketdi. Borganida kuyovi Abu Abdulloh yo'lda hech kim ko'rmadimi sizni dedi. Ha ko'rdi. Kim ko'rdi? Ha Umar ko'rdi. Qanday qutuldingiz undan qochib desa, ha qochganim yo'q. Hech narsa qilganim yo'q, kami yetmagandek safarlar bexatar bo'lsin dedi. Deganida Abu Abdulloh aytadiki, yo islomga kirishida bir umid qilib qoldingizmi shu qilgan ishingizdan dedi. Ha dedi Abu Abdulloh. Ishonmang dedi. Xattobni eshagiga kalima keltiradi, lekin Umar iymon keltirmaydi dedi. Chunki Umarning qattiqligi shu darajadaki hech kim umid qilmas edi. Shuning uchun birodarlar, namoz o'qimayotgan, qing'ir qilishib yurgan odamlarni ko'rganda, ja noumid bo'lolmaylik. Chunki inson berib qolsa, bizda yaxshi bo'lib ketadi. A bu odam emas, bunga gapirib. Buni bloknotingizdan o'chirib yuboring. Buni spiskadan o'chirib yuboradi. Bu odam bo'lmaydi. Qanday bilasiz? Umar ibn Xattob nechta sahobadan keyin iymonga kelyapti? 3-yil iymonga kelyapti. Lekin bitta Abu Bakr o'tib ketdi Umardan. Qolgan hamma masalada Umar o'tib ketdimi? Biz ayta olmaymiz. Biz yomon deb o'ylayotgan odamlar ehtimol bizdan ham zo'r bo'lib ketadi. Umar islom va musulmonlarga nisbatan qalbi yumshamagan. Faqat mana shu ayolga nisbatan qalbi yumshagan. Umar nima sababdan bu ish bo'lgani haqida g'am qildi. Nimaga Quraysh o'rtasiga parokandalik tushdi? Aka-uka, er-xotin, ota-bola bo'linyapti. Va bu ishlarning hammasini sababi Muhammad ibn Abdulloh ekanligini tushundi. Va mana shu mushkulani hal qilish uchun qo'liga qilichini oldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'ldiraman deb uydan chiqib keldi. Yo'lda ketayotganida uni Naim ibn Abdulloh Nahham ko'rib qoldi. Naim musulmon edi, faqat islomini hali oshkor qilmagan edi. Hali ko'pchilik bor edi, musulmon islomga kirganligini aytmas edi. Ba'zilari aytgan, ba'zilari aytmagan, bu holatiga qarab edi. Naim Umarni ko'rib turib, "Ha, hatto to'g'ri, qayerga ketyapsiz?" U aytdiki, ota-bobolarimizni ahmoqqa chiqargan, butlarimizni so'kkan, ota-bolani er-xotin o'rtasini bo'lgan Qurayshni birligiga putur yetkazgan yo'lda ham ketyapman. Naim Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Umar ozor berib qo'yishdan xavotirga tushib, uni qaytarmoqchi bo'lib aytdiki, agar Muhammadni o'ldirsang, Bani Abdul Muttolib seni tinch qo'yarmikin dedi. Desa aytdiki, o'ldirsang ham mayli, faqat mana shu mushkulani hal qilaman. Aytdiki, bularda do'stligi ham do'stcha bo'lgan, dushmanligi ham dushmancha bo'lgan, haqiqiy erkak bo'lgan bular. Bir narsani to'g'ri deb bildimi, oxirigacha borgan. Naimni bu gapi Umarga ta'sir qilmaganini ko'rib turib, yana payg'ambarimizdan xatarni nari qilish maqsadida Naim aytdiki, bo'lmasa o'zini uyingdan boshlamaysan. Nimani nazarda tutyapsan dedi, singling Fatima dedi. U ham dinidan qaytgan bobolaridan dedi. To'g'ri uyiga ketdi. Hali uyini tuzatmay turib, tashqarini tuzatmayapti. Ana shu Umar ibn Xattob Fatima binti Xattobning uyiga borganida ularning uyida kuyovini Said ibn Zayd ibn Amr ibn Nufayl. Said ibn Zayd, Zayd ibn Amr ibn Nufaylning o'g'li. Aytganimiz o'tgan darslarimizda haq dinni istab turib 3 ta do'st chiqqan edi. Ikkitasi Nasron diniga o'tib ketganda, bittasi Varaqa ibn Nafar, lekin Zayd ibn Amr Ibrohimning Hanif dinidaman deb hali payg'ambarimizga vahiy kelguncha o'lib ketgan edi. Payg'ambarimiz uni jannati ekanligini aytgan edi. Said ibn Zayd ana shu kishining o'g'li. Said ibn Zayd tirikligida jannatda xabarni eshitgan 10 ta sahobadan bittasi edi. Ikkalasini oldiga Habbob ibn Arab kelib Qur'on oyatlaridan ta'lim berayotgan edi. Payg'ambarimiz yaqinda islomga kirganlarga avvalroq islomga kirgan kishilarni jo'natardi, o'tirib ularga ta'lim berardi. Habbob ularga Qur'on o'qib berib turganda Umar kelib eshikni qattiq taqillatib qoqib qoldi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu mana 10 juma gapirdik hayotida. Islom mo'jizasi deyiladi. Umardaqa odil podshoh bo'lgan emas, bo'lmaydi ham deydi g'arb tarixchilari. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam duo qilganidek islomga nusrat bo'lgan, islomga yordam bo'lgan sahoba edi. Umar ibn Xattob nihoyatda bir bo'yi baland, ulkan gavdali, baquvvat kishi bo'lgan. Ot minsa, oyog'i yerga yetay deb turardi. Sahobalar yig'ilib qolishadigan bo'lsa, Umar ibn Xattob bilan Xolid ibn Valid ajralib turardi. Xuddi otni mingan singari. Shunga bir basalat yo'g'on odam bo'lgan. Endi eshikdan taqillatyapti kelib. Habbobni yotoqxonaga bekitib qo'yishdi. Fatima bint Xattob borib eshikni ochdi. Umar keldi. Kelib turib, menga sizlarni ota-bobolaringizning dinidan qaytganlar, shu rostmi dedi. Indashmadi. Hozir men eshitayotgan narsa nima dedi? Eshikdan kelib eshitdi, lekin nimaligini tushunmadi. Hech narsani eshitdi. Ha, bir narsani eshitdim, aytinglar dedi. Saidga qarab turib, sen bobolaringning dinidan qaytdingmi dedi. Deganda yo'q dedi. Men islomni qabul qildim dedi. Bir urib yerga yiqitib turib, ustiga o'tirib uni urishni boshlaganida kuyovini himoya qilaman deb Fatima tashlandi. Akasi uni ham tumshug'i yo'lga yiqitdi. Tumshug'i yo'lga qon oqib turganligini ko'rib, Umar o'ziga keldida, qanday qilib ayol kishini uradi? Qanday qilib singlisini uradi? Qilgan ishidan xijolat bo'lib, qalbi ozgina yumshadi. So'ngra hozir o'qiyotgan narsalarni menga ko'rsatinglar. Fatima ko'rsatmasligini aytganida, Lot bilan Uzzoga qasam, menga ko'rsat, yomonni yetkazmayman dedi. Qiziqib qoldi nimaga degan. Shunda Fatima aytdiki, "Ey Umar, sen mushrik najassan. Bu Allohning kalomi. La yamassuhu illa al-mutahharun." Qur'onni faqat pokiza kishilar ushlaydi. Agar o'qimoqchi bo'lsang, chiqib yuvinib kel dedi. Umar ibn Xattob chiqib yuvinib keldi. Aytyapmiz-ku, qiziqib qoldimi, yetkazgan oxirgi bo'pti, aytdik. Bo'pti, endi zarimni hozir. Bular bir narsani to'g'ri deb bildimi, oxirigacha yetkazgan, noto'g'ri dedimi, oxirigacha yo'q qilgan bu narsani. Chiqib yuvinib keldi. Qo'liga sahifani berdi. Bu sahifada Toha suralaridan bir qancha oyatlar yozilgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Toha ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-Rahman 'alal arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahta ath-thara in tajhar bil qawl fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Toha, ey Muhammad, biz sizga bu Qur'onni qiynalib jafo chekishingiz uchun emas, balki Allohdan qo'rqadigan kishilarga pand nasihat bo'lsin uchun nozil qildik. U yerni va yuksak osmonlarni yaratgan Zot tomonidan nozil qilingandir. U Zot o'z arshini egallagan Rahmondir. Osmonlardagi, yerdagi va ularning orasidagi hamda tuproq ostidagi bor narsa uningdir. Agar siz oshkor gapirsangiz ham va yoki xufiyona gapirsangiz ham u Zotga barobardir. Zero u sirni ham, eng maxfiy narsalarni ham bilur. Allohdan o'zga hech qanday tangri yo'q, faqat uning o'zi bordir. Uning uchun eng go'zal ismlar bordir. Keyingi oyatlar: Innani analloh la ilaha illa ana fa'budni va aqimis solata li zikri innas sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu qalbini titratgan oyatlar mana shular. Islom mo'jizasi bo'lgan Umarning islomga kirishiga sabab bo'lgan oyatlar mana shular edi. Darhaqiqat men Allohdirman. Hech qanday iloh yo'q, faqat men bordirman. Bas mengagina ibodat qil va meni zikr qilish uchun namozni to'kis ado qil. Toki har bir jon qiladigan sa'y harakat sababli jazolanishi uchun qiyomat soati albatta kelguvchidir. Lekin men qiyomat qachon qoyim bo'lishini yashirishni istayman. Bas sen qiyomatga ishonmaydigan va havoi nafsga ergashgan kimsalar undan to'smasinlarki, u holda halok bo'lursan. Har bir jon qiladigan sa'y harakat sababli jazolanishi uchun qiyomat soati albatta keladi, birodarlar. Oq qora, kun tun, yorug'lik qorong'ulik, tangani ham chekka tukasi bor. Xuddi shunga o'xshagandek bu dunyoda ham jufti bor. Narigi dunyo. Agar bu dunyoda haqqingizni olmagan bo'lsangiz, zulm ko'rgan bo'lsangiz, adolatli bo'lgan bo'lsa, mo'minsiz, xotirjam bo'ling, qiyomat bor, Robbingiz haqqingizni olib beradi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bu oyatlarni o'qiganidan keyin qalbi yumshadida, meni Muhammadni oldiga olib boringlar dedi. Ichkarida bo'layotgan ishlarni eshitib turgan Habbob shoshilib chiqdi-da, "Ey Umar, kecha Rasululloh Parvardigoro islomni ikkita Umardan bittasi bilan aziz qilgin degan edi. Shu sharafni sen olib qolgin" dedi. Rasulullohning Dorul Arqamda ekanligini xabarini aytdi. Endi payg'ambarimizni chopaman deb ko'tarilgan qilich payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xizmatini qilishga qarab ketib boradi. Naim ibn Abdulloh Umarni Fotimaning uyiga burib olib turib, o'zi borib turib xabarni yetkazib qo'ygan. Sahobalar va payg'ambarimiz Umarning kelishini kutib turishgan edi, lekin Fotimaning uyida bo'lgan ishdan xabarlari yo'q. To'g'ri Umar ibn Xattob keldi, eshikni qoqdi. Hamza roziyallohu anhu ana shu yerda sahobalar qatorida bor edi. Umar "Ya Rasululloh qo'lida qilichi bilan turibdi" deyishdi. Hamza roziyallohu anhu "Ya Rasululloh ruxsat bering, o'zini qilichi bilan o'zini o'ldirib beraman" dedi. Ha, to'g'ri Umar yo'g'on, kuchli, jabbor, lekin jang qilishlikda Hamza mohirroq edi. O'zini qilichi bilan o'ldirib beramiz dedi. Payg'ambarimiz "Ey Hamza, orqaga qayting" dedi. Eshikni oching. Sahobalar tushunishmadi. O'ldiraman deb kelganga eshikni ochyapti. Himoya qilaman degan ichkari kirdi, lekin itoat qilishdi. Umar ibn Xattob payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga kirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday yoqasidan olib turib, qattiq siltib yerga tushib, tizzasiga yiqildi. Shuni ushlagan holda, "Ey Xattobning bolasi, iymonga kelishning vaqti kelmadimi? Boshingga chaqmoq urgunicha iymonga kelmaysanmi?" Umar ibn Xattob "Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu annaka rasululloh" deb shahodat berdi. Payg'ambarimiz "Allohu akbar" deb baqirdilar. Sahobalar xursandchilikni bilmasdan "Allohu akbar" deyishdi. Islom mo'jizasi bo'lgan edi. Hali Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turib, Fors, Rum saltanatlarini tekislab, islomni dunyoga adolat yayib turib, xalifa bo'lib turgan paytda shunda minbarda turib gapirib aytardiki, "Ey odamlar" derdi. Chiroyli ma'ruzani qilib turib, xutba o'qib turib, "Ey odamlar, men kechada falonchi xolani qo'ylarini bir hovuch xurmoga boqib yurgan cho'pon edim" deb qarardi. Hurmatini sindirardi. Nimaga desa, haddingdan oshib ketma, sen bor yo'g'i kecha qo'l boqib yurgan bitta cho'ponsan derdi. Islom mo'jizasi bu kishi xalifa bo'lib turgan paytda ustida 14 ta yog'omo yaxtagi bilan xutba o'qirdi. Xalifa edi. 1 metr materialni oshcha qo'yganiga qilich bilan tuzatamiz deb turishganda xo'p deb qabul qilib turgan edi. Mahrlarni oshirmanglar, haddinglarni oshmanglar ayollar deganida davlatni boshladi. Bitta ayol chiqib turib, "Umar, qanday qilib payg'ambarimiz qaytarmagan, man qilmagan bizni haqqimizni sen qaytarasan" deganda, shu yurak egasi chiqib turib qaytib, Umar adashdi, ayol to'g'ri aytdi degan. Islom mo'jizasi edi bu kishi. Forsni qo'mondoni Hurmuzonni olib kelishi, xalifa taqdirini hal qilsin desa, Hurmuzon bir katta bir qasrga, saroyga olib kelishadi deb turib kelyapti. Xurmo daraxtida yotgan, 14 ta yamog'i yaxta bilan yotgan xalifani ko'rsatishdi. Adimta fanimta dedi. Islom mo'jizasi edi bu kishi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu erkak bo'ldi. Iymonga keldi. Iymon keltiradi, lekin ishini ko'ringlar endi. Payg'ambarimizga eng ko'p ozor beradigan, musulmonlarga eng adovat qattiq bo'lgan kim dedi? Abu Jahl deyishdi. Ikkinchi Umar. Hali duo qilingandagi ikkinchi Umar. Shunday mashatdan chiqib to'g'ri bordi. Eshikni taqillatdi. Abu Jahl ochdida, "A, xush kelibsiz, birodarim bolasi, xush kelibsiz" dedi. "Ey Abu Hakam, bilmadingizmi?" dedi. Nimani bilaman? Men ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadar rasululloh dedim dedi. Abu Jahl shart eshityapti-da, "Ey qo'ling qurisin, yuzing qurisin, kunni rasvo qilding" dedi. Ya'ni men iymon keltirdim. Endi bilib ishingni qil. Keyin Qurayshning ichida, ya'ni mana shu xabarni tashqariga yayilishini xohlayapti. Kim Qurayshning ichida sir ushlab tura olmaydi? Jamil ibn Muammir deyishdi. Istadi. Abdulloh ibn Umar rivoyat qiladi. Otam orqasidan elchi bordim deydi. Jamil ibn Muammir shunaqa odam ediki, u chaqimchi gaplashadigan odam edi. Bitta sirni bugun bersangiz, ertaga hamma eshitadi. Ka'batullohga suyanib o'tirganligini ko'rdida, oldiga kelib turib, "Ey Jamil, eshitdingmi?" dedi. Nimani eshitaman? Men ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammad rasululloh dedim. Deyishiga haligi Jamil so'ramadi ham, nimaga endi shart turdida, "Ey Quraysh, Umar dinidan qaytibdi" dedi. Bir shu kerak Umarga, Umar ibn Xattobga. Odamlar eshitish kerak. Hamma islomni maxfiy qilayotganda, ozor aziyatdan qo'rqayotganda shart chiqyapti. Quraysh to'plandi, Umar so'kishni boshladi. O'zi hozir iymonga keldi. Seni anaqasan, seni mana so'kib ketdi. Jiqqan mushlash ketdi. Umar ibn Hattob urdi ularni, ular ham urdi, bular ko'proq. Kun chiqqanidan kun botgunga qadar kechgacha mushlashdi, bitta o'zi. Kun kech kirganda quvvatdan qolib, ana shu urlab mushlashayotgan sayyidlarning eng kattasi Utba ibn Robiyani oldi yerga yotqizdi. Ustiga o'tirib turib, barmog'ini ko'ziga tiqib turib oldi. Bola mendan nari o'tma bo'lsa ko'zingni urib yuboraman. Utba yotgan joyida, "Ey, deb qo'ylar, ko'zimni ko'rib qo'ymasin meni" dedi. Uni xor qo'yishdi. Umar uni qo'llab turishi yana tashlanishi, yana Utbani bosib oldi ekan. Hatto yo'g'on bo'lgan dedik. Yana ko'ziga qo'lini tiqib turib oldi. 2 kun urush shunaqa. Ertasi kun kelgani boshladi, yana kechgacha urushdi. Chunki musulmon birodarlar ozor aziyat chekayotganligini ko'rib, nimaga ular aziyat cheksa, men chekmayman deb o'z ixtiyori bilan borgan ular oldiga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam borib, "Ya Rasululloh, biz musulmonmizmi?" "Ha, biz musulmonmiz." "Ular kofirmi?" "Ha, ular kofir." "Biz azizmi?" "Ha, biz aziz." "Ular xormi?" "Nima bunda dinimizni yashiramiz? Oshkor qilmaymizmi da'vatni, dinni?" dedi. Umar ibn Hattobning talabi bilan da'vat birodarlar oshkorga chiqdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar ichida sayyid bo'lgan, sharif bo'lgan ashroflardan yig'ganida 40 kishi jamlandi. Ularni ikki saf qilib terib, hammasi qo'llarida qurollari bilan bitta safni boshiga Umar ibn Hattobni, ikkinchi safni boshiga Hamza ibn Abdul Muttolibni qo'yib, payg'ambarimiz safning o'rtasida o'zi ketib, Ka'batulloh qarab ketib borishadi. Kalima keltirib, shahodat aytib, ashhadu an la ilaha illalloh, la ilaha illalloh, Allohu akbar deb ketishardi. Quraysh tomosha qilib, biror narsa qilishga qodir bo'lmay turishadi. Chunki 40 kishi Qurayshning sayyidlari, bu Qurayshga qattiq zarba edi. Shunday qilib, da'vat maxfiy bosqichdan oshkora bosqichga o'tdi. Aqulu qawli hadha va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.